Tushda kalamush ko'rishning ta'birlari. Agar inson tushida kalamush ushlasa, bu yashash joyidan boshqa joyga ko'chishga ishora bo'ladi. Agar ko'chmasa, mol-mulkini sotishga ham ishora bo'ladi. Kimda-kim tushida o'zining uyida yoki begona uyida kalamush yurganini ko'rsa, shu xonadonga o'g'ri tushishidan yoki uy ichida yuradigan begona insonlardan ehtiyot bo'lish kerakligini anglatadi. Kishi tushida hosiliga zarar keltirib va ularni kemirayotgan kalamushlarni ko'rsa, bu tush ta'biri yaxshilikka dalolat qilmaydi. Bunday tush ko'rgan kishi birinchi navbatda yer atrofini tozalash va uni jonzotlardan asrash kerakligiga ishora bo'ladi. Bordiyu tush sohibi qizil dumli kalamush ko'rsa, uning betob bo'lishdan darak beradi. Yana shuningdek, tushda ko'rilgan kalamush atrofingizdagi yovuz va ayyor insonlar sizga ziyon yetkazishiga, ichqora aqli past zolim kishiga, uyingizga makkor va ayyor kishi kelishiga ham ishora bo'ladi. Bundan tashqari, tushda ko'rilgan kalamush xavf-xatar belgisi hisoblanadi.